birinchi qism men kulgili odamman endi ular meni g'irt jinni deb atashadi agar men rostdan ham jinni bo'lib qolganimda-ku, bu yangi nomdan arpa bo'yi o'sar edim lekin afsuski endi men ularga parvo qilmayman endi ularning barchasi men uchun aziz hattoki ustimdan kulgan chog'larida ham to'g'risi shunda ularni yana yanayam yaxshi ko'rib ketaman ularga qarab turib meni g'am bosadida bo'lmasa ularga qo'shilib kulgan bo'lardim o'z turqi tarovatim kulgili bo'lganligidan emas yo'q ularni suyganimdan meni shuning uchun ham g'am, gam bosadiki ular haqiqatni bilishmaydi men bo'lsam bilaman oh haqiqatni yolg'iz o'zing bilsang naqadar og'ir a lekin ular buni tushunmaydi yo'q tushunishmaydi bir vaqtlar men kulgili bo'lib tuyulganimdan juda juda o'kinardim kulgili bo'lib tuyulmasdim chindan ham kulgili edim kim bilsin balki u tug'ilganimdan buyon shundaydirman balki olti yetti yoshimdanoq shundayligimni bilgandirman keyin maktabda undan so'ng Doril Fununda o'qidim ammo nachora qancha ko'p o'qisam shuncha ko'p o'qidimki kulgili odam ekanman go'yo universitetda o'qitiladigan barcha fanlar bu jin urgur sifatimni isbotlash va uqtirish uchungina yaratilgandek edi hayotda ham yo'lim xuddi o'qishdagidek bo'ldi yillar o'ta borgan sayin o'zimning masxaramuz qiyofam to'g'risidagi fikr miyamga qo'rg'oshindek quyilaverdi kas ham nokas ham mening ustimdan kulardi ammo ularning fahmi yetmas ediki kulgili ekanligimni eng ko'p biladigan kishi bitta bo'lsa o'sha men o'zim edim menga alam qiladigan joyi ham shu ediki ular buni bilmasdi lekin bunga o'zim aybdorman men azaldan nihoyatda mag'rur edim boshimni kessalar ham biror kishi oldida o'z aybimga iqror bo'lishni istamasdim mag'rurligim yil sayin gazak olib boraverdi mobodo shayton yo'ldan urib biror kishi oldida buni tan olib qo'yguday bo'lsam bormi chamamda o'sha kuniyoq peshonamga to'pponcha tirab miyamni dalva dalva qilib tashlardim o o'smirlik chog'larim bir kuni bardoshim tugaydiyu o'rtoqlarim oldida buni tan olib qo'yaman deb qanchalik ezilardim lekin o'zimning bu sifatimni yildan yil ko'proq anglay borgan bo'lsam-da, ulg'aygach negadir unga biroz beparvo qaraydigan bo'ldim ha chindan ham negadir chunki men uning boyisini hali ham bilmayman ehtimol bunga ichimdagi bir o'zgarish sabab bo'lgandir o'sha paytlarda mening yuragimni butun borlig'imdan ko'ra yuksakroq bir e'tiqod yuzasidan dahshatli g'ussa qoplagandi men dunyoda hamisha hamma narsa baribirku degan fikrga ishonib qolgan edim men buni eh he allaqachon sezganman lekin bultur kutilmaganda unga tamoman imon keltirdim birdan olamning budu nobudu men uchun baribir ekanligini dunyoni suv bossa to'pig'imga chiqmasligini butun borlig'im bilan tuydim so'ng yonverimda hech nima yo'qligini his qildim dastlab xayolimga oldin qancha ko'p narsa bor edi ya degan fikr keldi so'ng oldin ham hech nima bo'lmaganu faqat menga bordek tuyulganligini fahmladim sekin sekin men bundan keyin ham hech qachon hech nima bo'lmasligiga ishonch hosil qildim shunda men birdaniga odamlardan og'rinmaydigan ularning bor yo'qligini ham payqamaydigan bo'ldim bu xato arzimas mayda chuydalarda ham ko'rinib qoldi masalan men ko'chadan o'tayotib odamlarga urilib ketaverardim yo'q bu o'ychanligimdan emas edi men unda o'ylashni butunlay bas qilgan edim menga shunchaki hamma narsa baribir edi dunyodan osuda bo'lib biror muammoni hal etsamki xudoga shukurlar a lekin men hech vaqoni hal etmadim essiz bir dunyo masala bor edi-ya, ammo menga baribir bo'lib qoldi va jamiki jumboqlar mendan uzoqlashdi ketdi buni qarangki shundan keyin men haqiqatga yetishdim men unga bultur uchinchi noyabr kuni yetishgan bo'lsam undan keyingi hayotimning har bir soniyasini ham xotirlay olaman o'shanda zim ziyo kecha edi men soat 10 ga yaqin uyga qaytdim esimda hatto tabiatning o'zida ham bundan ortiq zulmot bo'lishi mumkin emas deb o'yladim yomg'ir tun bo'yi yog'di bu sovuq bexosiyat hatto qandaydir vahimali odamlarga ro'y rost yomonlik sog'ingan yomg'ir edi ha men buni yaxshi eslayman soat o'n birlarda esa yomg'ir birdan tindi atrofni bo'g'iq rutubat qopladi havo namchil sovuq edi ko'chadagi har bir toshdan ham jinko'chalarning uch uj uchlaridan ham og'ir bug' ko'tarilardi shu paytda hamma chiroqlar o'chib qolsa qanday soz bo'lardi ya chiroqlar borligi ko'ngilni xira qiladi chunki ular shunday bir rasvo manzarani yoritib turadida shu kuni men tuz totmadim hisob oqshom tushgandan boshlab bir injenerning yonida o'tirdim uning oldida yana ikki oshnasi bor edi

sababi men buni ta'na tanbehsiz shunchaki menga baribir bo'lgani uchun aytgandim menga baribirligini ko'rib ular xursand bo'lishdi men ko'chada chiroq to'g'risida o'ylab osmonga tikilgandim osmon tim qorong'u lekin bul zulumotda parokanda bulutlarni ular oralig'ida tubsiz qora dog'larni aniq ilg'ash mumkin edi birdan bu dog'larning birida miltillagan yulduzchani ko'rib qoldim unga zehn solib uzoq tikildim tikildim tikildimu endi shu kecha o'zimni o'ldiraman deb qasam ichdim men 2 oy oldin bu haqda qat'iy qarorga kelib nochor ahvolimga qaramay ajoyib to'pponcha sotib olgan va uni o'sha kuni yo'q, o'qlab qo'ygan edim mana allaqachon 2 oy ham o'tdi to'pponcha bo'lsa hanuz g'ilofimda menga shu qadar baribir ediki axiri bunchalik baribir bo'lmagan bir daqiqani poylagim keldi lekin negaligini bilmayman har kecha uyga kelib o'zimni otaman deb o'ylardim lekin o'sha daqiqani poylardim mana endi u mitti yulduz menda bir fikr uyg'otdi shuning uchun ham albatta shu kecha o'z boshimga yetishim kerak deb o'yladim qiziq bu yulduzcha nega menda fikr uyg'otdi ikin men samoga tikilgan payt bir qizcha nogoh tirsagimdan ushladi ko'chalar allaqachon huvillab qolgan hech kimsa ko'rinmasdi uzoqroqda izvoshi faytunida uxlab yotardi qizcha 8 yoshlarda boshida durracha egnida bir qavatgina ko'ylak hamma yog'i shalabbo edi ayniqsa uning ilviragan ho'l boshmoqlari xotiramga muhrlanib qoldi birdan u tirsagimdan ilkis tortib meni allaqayoqqa sudray boshladi u yig'layotgani yo'q ammo qandaydir so'zlarni uzuq yuluq aytib chaqirar edi so'zlarning yarmi ichida qolar chunki u dag' dag' qaltirardi nimadandir dahshatga tushib jon holatda onajon can, onajonim deb qichqirardi men unga o'girilgan bo'ldim lekin churq etmay o'z yo'limga ketaverdim qizcha bo'lsa yugurgilar meni siltab tortar uning ovozida qattiq qo'rqqan bolaning holatiga xos ayanchli ingroq bor edi bu ingroq tovushning nimaligini men bilardim qizcha so'zlarni chala yarim aytsada men qayerdadir uning onasi jon berayotganligini yoxud bir falokatga yo'liqishganu u onasiga kimnidir yordamga chaqirish yoki nimadir topish uchun yuragini hovuchlab yugurganligini darrov fahmladim lekin men unga ergashmadim aksincha miyamda uni haydab yuborsamchi degan fikr o'rmaladi avval unga mirshabni top dedim ammo u birdan qo'lchalarini qovushtirdi yig'lamsirab bo'g'ilib yonimda yuraverdi sira izimdan qolmadi oxiri men yer tepib unga baqirdim u barin barin deb iltijo qildiyu so'ng birdan meni tashlab yo'lning narigi betiga yugurdi u yerda ham bir yo'lovchi ko'rindi aftidan qizcha endi unga yolvordi men o'zimning beshinchi qavatdagi ijaramga ko'tarildim mening xonam nochorgina jihozlangan o'zi ham katalakday derazalari chordoqnikiday de yoysimon mening bor bisotim klyonka qoplangan ka divan ustiga kitob taxlangan stol ikkita kursi va dakqiyonusdan qolganu lekin rohatijon suyanchig'i baland kreslo men kelib o'tirdim shamni yoqdimu o'ylashga tushdim qo'shni xonada parda devor ortida bugun uchinchi kunki g'ala g'ovur tinmaydi u yerda istefodagi kapitan yashaydi bu yerda kapitan bilan 5-6 ta sayoq oshnasi yig'ilib aroq ichishadi titilib ketgan eski kartada shtos o'ynashadi kecha kechqurun to's to'polon bo'lib ketdi ikkitasi bir birining sochidan changallab to'rt tomonga sudradi xo'jayin xotin arz qilib kirmoqchi bo'ldi-yu, jurat etmadi u kapitandan o'lguday qo'rqardi bu xonadonda yana polkdan kelgan qilqanoqday xotin shu yerda kasal orttirgan uchta bolasi bilan yashaydi xotin ham bolalari ham kapitandan qo'rqib jon hovuchlab turishadi kechasi bilan qaltirab cho'qinib chiqishadi bolalarning kichkinasini qo'rqinchdan tutqanoq ham tutgandi bilishimcha kapitan nevskiyda yo'lovchilarni to'xtatib choychaqa undiradi chunki endi uni xizmatga olishmaydi ammo qiziqki qiziq bo'lmasa aytarmidim bir oydan beri qo'shni yashab kapitan biror marta ham mening g'ashimga tegmadi men albatta tanishishdan o'zimni olib qochdim lekin meni birinchi ko'rgandayoq uning ham yuragi siqilgandek bo'ldi biroq ular parda ortida qancha shovqin solishmasin necha kishilashib o'tirishmasin menga baribir men tun bo'yi o'tirib chiqaman lekin o'lay agarki ularning biror so'zi <laughs> qulog'imga <laughs> kirsa ha ularni shunchalik unutib yuboraman Va e bo'lmasa men tuni bilan mijja qoqmay chiqamanki bunga ham allaqachon 1 yil bo'ldi kechalari kresloda mixlanganday o'tiraman hech ish qilmayman kitob kitobni esa faqat kunduzlari o'qiyman o'tiraman hatto o'ylamayman ham miyamda o'zicha qandaydir xayollarday deydi-yu, men ularni o'z hovliga tashlab qo'yaman shamim tunda yonib ado bo'ladi men tinchgina kresloga cho'kdim to'pponchani chiqarib oldimga qo'ydim uni qo'yayotib o'zimdan shundaymi deb so'radim va zarracha ikkilanmay javob berdim ha shunday ya'ni o'zimni otaman har qalay shu kecha o'zimni otsam kerak men buni bilardim lekin ungacha qancha o'tirishimni bilmasdim agar o'sha qizcha bo'lmaganda shubhasiz hozir mening kunim bitgan bo'lardi ikkinchi qism qarang a menga hamma narsa baribir edi-yu, lekin masalan og'riqni sezardim birov meni turtib o'tsinchi og'riqni sezmasmidim ma'naviy jihatdan ham xuddi shunday juda ayanchli voqea yuz bersa men albatta hali baribirchilikka berilmagan vaqtimdagidek unga achingan bo'lardim boya ham qizchaga rahmim keldi Men-ku unga yordam bermadim ammo xo'sh nega unga yordam bermadim bunga o'sha payt miyamga kelgan bir fikr sabab bo'ldi qizcha meni tortib chaqirgan vaqt oldimda bir jumboq ko'ndalang bo'ldi men uni yecholmadim aslidaku u arzimas savol lekin mening jahlim chiqdi o'zimning modomiki shu kecha yoq o'z boshimga yetaman deb qasd qilgan ekanman endi menga dunyoning bor yo'qligi har doimgidan ko'ra ham baribirroq bo'lishi kerak emasmi degan xulosamdan jahlim chiqdi qiziq nega birdan menga baribir emasligini qizchaga rahmim kelayotganini his etdim ha men aniq eslayman qizchaga dildan achindim hatto bundan g'alati bir og'riq ham tuydim to'g'ri men u paytdagi oniy kechinmalarimni bundan ortiq ifodalay olmayman ammo bu kayfiyat uyga kelganimdan keyin ham davom etdi men ko'pdan beri birinchi marta qattiq ta'sirlangan edim miyamga fikrlar quyila boshladi men shunga amin bo'ldimki toki inson ekanman toki bir xasga aylanmagan ekanman yashayman demakki hali azob chekishim g'azablanishim o'z qilmishlarimdan uyalishim mumkin mayli lekin men o'zimni deylik ikki soatdan keyin o'ldiradigan bo'lsam unda bu qizcha bilan o'z qilmishimning to'g'ri noto'g'riligi bilan necha pullik ishim bor men nolga aylanaman ha mutlaq nolga aylanaman nahotki hoziroq butkul yo'qlikka aylanmog'im va dunyoning ham barbod bo'lmog'ini anglab turganligim u qizchaga achinishimga va o'z qilmishimdan uyalishimga zarracha ta'sir ko'rsatmasa axir men hozir faqat rahim qilmaslik emas inson zoti o'ziga ravo ko'rmaydigan tubanlik uçun, baru, Dep, ham qo'limdan keladi chunki men uchun olam hozir bor u 2 soatdan keyin yo'q deb o'ylaganim uchun ham bechora go'dakka qarab atay yer tepindim atay yirtqichga o'xshab bukirdim ku. xo'sh siz shuning uchun baqirganimga ge ishonmaysizmi men endi bunga ishonib qoldim tasavvurimcha go'yo endi hayot ham dunyo ham menga qarab qolgan edi go'yo hattoki dunyoning o'zi yolg'iz men uchun yaratilgan men o'zimni otdimmi dunyo ham ortga yuz tutadi hech bo'lmaganda men uchun mendan keyin balki ichindan ham hech kim uchun hech nima bo'lmas lekin buni aytmaganda ham mening ongim so'ngan zahot butun olam yo'qlikka aylanadi ongimning bir sharpasi zarrasi sifatida so'nadiki ehtimol bu yorug' olam bu g'uj g'uj odamlar yolg'iz mening o'zimdan iboratdir esimda kresloga o'tirib xayolga cho'markanman men bir biriga uyqashib kelayotgan bu yangi masalalarni butkul boshqa tomonga burib tamomila yangi fikrni o'ylab topdim masalan mening tasavvurimda shunday bir holat gavdalandi deylik men oldin oyda yoki marsda yashagan u yerda qandaydir bema'ni yaramas ish qilgan buning uchun bosirinqi tushadigan battar qo'rqitiladigan va sharmanda qilingan keyin yerga tushib ham ularni olmagan bo'lsam bundan tashqari endi zin xor ortga olmasligimni bilsam o'shanda oyga tikilib e menga baribir emasmi deya olar midim? men qilmishimdan uyalgan bo’lar midim yoki yo'qmi Aslida ku hozir bu savollar arzimas va ortiqcha chunki to'pponcha shundoq oldimda turibdi bu kecha u otilishi muqarrarligini men butun vujudim bilan sezardim ammo fikrlar qonimni qaynatdi men telbanamo bo'lib qoldim nimanidir oldindan hal etmay turib o'lolmaydigan holatga yetdim gapning qisqasi shu qizcha meni o'limdan xalos etdi chunki men o'yimga yetolmay o'q otilishini keyinga surdim kapitannikida ham sharpalar tina bordi ular qartavozlikni tugatdilar uxlashga tutindilar lekin hozircha guvurlab yoqar yoqmas so'kinardilar shu joyga yetganda men birdan uxlab qolibman Tajub, shu choqqacha hech qachon kresloda uyqum eltmagan edi uxlaganimni o'zim ham sezmay qolibman tush ma'lumki juda g'alati hodisa nimalarnidir favqulodda tiniq eng mayda tafsilotlarigacha farqlaysiz boshqa narsalar masalan makonlar va zamonlar ustidan bemalol sakrab o'tasiz tushlarni aql emas istak bosh emas yurak harakatga keltiradi shunday bo'lsada mening aqlim tushda shunday ayyorona narsalarni to'qib chiqarardiki tushingga shunday voqealar ham kiradiki aslo ularning tagiga yetolmaysan mening akam 5 yil burun dunyodan o'tgan men uni goho tushimda ko'raman u mening ishlarimga bosh qo'shadi ikkalamiz ham berilib ketamiz ammo men shu paytning o'zida butun tush davomida akamning vafot qilganligi va dafn etilganligini tamoman bilib eslab turaman axir tajublanmay bo'ladimi marhum odam mening yonimda yugurib yelib yursa nega aqlim bunga yo'l qo'yadi mayli bularni qo'ya turay bugungi tushimdan gapiray ha o'shanda shu tushni ko'rdim mening 3 noyabrdagi tushim ammo uning faqat tush ekanligi meni ranjitadi axir u meni haqiqatdan ogoh etgandan keyin tushmi o'ngmi baribir emasmi haqiqatni bir bor idrok etganingizdan keyin uning aynan shu ekanligini boshqasi yo'q va bo'lishi mumkin emasligini tushmi mu o'ngmi bilib turasizku mayli tush bo'la qolsin qaytaga yaxshi axir sizning ko'klarga ko'tarib maqtagan shu hayotingizni men bittagina o'q ok bilan yo'q qilmoqchi edim mening tushim tushim esa o u meni yangicha ulug'vor qudratli hayotdan ogoh etdi tinglang ikkinchi qism Qaranga, menga hamma narsa baribir edi-yu, lekin masalan og'riqni sezardim birov meni turtib o'tsinchi og'riqni sezmasmidim ma'naviy jihatdan ham xuddi shunday juda ayanchli voqea yuz bersa men albatta hali baribirchilikka berilmagan vaqtimdagidek unga achingan bo'lardim boya ham qizchaga rahmim keldi menku unga yordam bermadim ammo xo'sh nega unga yordam bermadim bunga o'sha payt miyamga kelgan bir fikir sabab bo'ldi qizcha meni tortib chaqirgan vaqt oldimda bir jumboq ko'ndalang bo'ldi men uni yecholmadim ku u arzimas savol lekin mening jahlim chiqdi o'zimning modomiki shu kechayoq o'z boshimga yetaman deb qasd qilgan ekanman endi menga dunyoning bor yo'qligi har doimgidan ko'ra ham baribirroq bo'lishi kerak emasmi degan xulosamdan jahlim chiqdi qiziq nega birdan menga baribir emasligini qizchaga rahmim kelayotganini his etdim ha men aniq eslayman qizchaga dildan achindim hatto bundan g'alati bir og'riq ham tuydim to'g'ri men u paytdagi oniy kechinmalarimni bundan ortiq ifodalay olmayman ammo bu kayfiyat uyga kelganimdan keyin ham davom etdi men ko'pdan beri birinchi marta qattiq ta'sirlangan edim miyamga fikrlar quyila boshladi men shunga amin bo'ldimki toki inson ekanman toki bir xassga aylanmagan ekanman yashayman demakki hali azob chekishim g'azablanishim o'z qilmishlarimdan uyalishim mumkin mayli lekin men o'zimni deylik ikki soatdan keyin o'ldiradigan bo'lsam unda bu qizcha bilan o'z qilmishimning to'g'ri noto'g'riligi bilan necha pullik ishim bor men nolga aylanaman ha mutlaq nolga aylanaman nahotki hoziroq butkul yo'qlikka aylanmog'im va dunyoning ham barbod bo'lmog'ini anglab turganligim u qizchaga achinishimga va o'z qilmishimdan uyalishimga zarracha ta'sir ko'rsatmasa axir men hozir faqat rahim qilmaslik emas inson zoti o'ziga ravo ko'rmaydigan tubanlik ham qo'limdan <conv répondre> keladi chunki men uchun olam hozir bor u 2 soatdan keyin yo'q deb o'ylaganim uchun ham bechora go'dakka qarab atay yer tepindim atay yirtqichga o'xshab bukirdim-ku. xo'sh siz shuning uchun baqirganimga ishonmaysizmi men endi bunga ishonib qoldim tasavvurimcha go'yo endi hayot ham dunyo ham menga qarab qolgan edi go'yo hattoki dunyoning o'zi yolg'iz men uchun yaratilgan men o'zimni otdimmi dunyo ham ortga yuz tutadi hech bo'lmaganda men uchun mendan keyin balki ichindan ham hech kim uchun hech nima bo'lmas lekin buni aytmaganda ham mening ongim so'ngan zahoti butun olam yo'qlikka aylanadi ongimning bir sharpasi zarrasi sifatida so'nadiki ehtimol bu yorug' olam bu g'uj g'uj odamlar yolg'iz mening o'zimdan iboratdir esimda kresloga o'tirib xayolga cho'markanman men bir biriga uyqashib kelayotgan bu yangi masalalarni butkul boshqa tomonga burib tamomila yangi fikrni o'ylab topdim masalan mening tasavvurimda shunday bir holat gavdalandi deylik men oldin oyda yoki marsda yashagan u yerda qandaydir bema'ni yaramas ish qilgan buning uchun bosirinqi tushadigan battar qo'rqitiladigan va sharmanda qilingan keyin yerga tushib ham ularni olmagan bo'lsam bundan tashqari endi zin xor ortga olmasligimni bilsam o'shanda oyga tikilib e menga baribir emasmi deya olar midim? men qilmishimdan uyalgan bo’lar midim yoki yo'qmi aslida Aslida-ku hozir bu savollar arzimas va ortiqcha chunki to'pponcha shundoq oldimda turibdi bu kecha u otilishi muqarrarligini men butun vujudim bilan sezardim ammo fikrlar qonimni qaynatdi men telbanamo bo'lib qoldim nimanidir oldindan hal etmay turib o'lolmaydigan holatga yetdim gapning qisqasi shu qizcha meni o'limdan xalos etdi chunki men o'yimga yetolmay o'q otilishini keyinga surdim kapitannikida ham sharpalar tina bordi ular qartavozlikni tugatdilar uxlashga tutindilar lekin hozircha guvurlab yoqar yoqmas so'kinardilar shu joyga yetganda men birdan uxlab qolibman taajjub shu choqqacha hech qachon kresloda uyqum eltmagan edi uxlaganimni o'zim ham sezmay qolibman tush ma'lumki juda g'alati hodisa nimalarnidir favqulodda tiniq eng mayda tafsilotlarigacha farqlaysiz boshqa narsalar masalan makonlar va zamonlar ustidan bemalol sakrab o'tasiz tushlarni aql emas istak bosh emas yurak harakatga keltiradi shunday bo'lsada mening aqlim tushda shunday ayyorona narsalarni to'qib chiqarardiki tushingga shunday voqealar ham kiradiki aslo ularning tagiga yetolmaysan mening akam 5 yil burun dunyodan o'tgan men uni goho tushimda ko'raman u mening ishlarimga bosh qo'shadi ikkalamiz ham berilib ketamiz ammo men shu paytning o'zida butun tush davomida akamning vafot qilganligi va dafn etilganligini tamoman bilib eslab turaman axir ta'jublanmay bo'ladimi marhum odam mening yonimda yugurib yelib yursa nega aqlim bunga yo'l qo'yadi mayli bularni qo'ya turay bugungi tushimdan gapiray ha o'shanda shu tushni ko'rdim mening 3 noyabrdagi tushim ammo uning faqat tush ekanligi meni ranjitadi axir u meni haqiqatdan ogoh etgandan keyin tushmi o'ngmi baribir emasmi haqiqatni bir bor idrok etganingizdan keyin uning aynan shu ekanligini boshqasi yo'q va bo'lishi mumkin emasligini tushmi mu o'ngmi bilib turasizku mayli tush bo'la qolsin qaytaga yaxshi axir sizning ko'klarga ko'tarib maqtagan shu hayotingizni men bittagina o'q ok bilan yo'q qilmoqchi edim mening tushim tushim esa oh, o u meni yangicha ulug'vor qudratli hayotdan ogoh etdi tinglang 3 qism boya aytganimday deyarli sezdirmay hatto o'sha o'ylarimda davom eta turib ko'zim ilinibdi tushimda to'pponchani olibman o'tirgan ko'yi uni to'ppa to'g'ri yuragimga qadabman ha boshimga emas yuragimga men axir o'qni boshimga boshimning ham o'ng chakkasiga otishga qaror qilgandim qilgandimda to'pponchani ko'ksimga qadab bir ikki soniya kutdim shu choq birdan shamim stolim ro'paradagi devorim joyidan siljib tebrana boshladi men talmovsirab jon jahdim bilan tepkini bosdim tushda ba'zan tepadan qulaysiz yoki sizni so'yadilar uradilar lekin bunda hech qanday og'riq sezmaysiz faqat u yer bu yeringizni haqiqatdan kravatga urib olsangizgina joningiz og'riydi va ko'pincha og'riqdan uyg'onib ketasiz mening tushimda ham shunday bo'ldi og'riq pog'riqni sezmadim biroq nazarimda o'q otilishi bilan butun borlig'im larzaga tushdiyu so'ng birdan hammasi so'ndi gir atrofimni qorong'ilik qopladi men go'yo ko'r va gung bo'lib qolgan edim qarabsizki allaqanday qattiq narsaning ustida uzala tushib yotibman hech vaqoni ko'rmayman qimir etolmayman atrofimdan o'tib qaytishadi baqirib chaqirishadi kapitan do'rillaydi xo'jabeka chinqiradi shu payt birdan g'alag'ovur tindi olam sukunatga cho'mdi mana endi meni yopiq tobutda olib ketayotirlar men tobutim qanday chayqalayotganini sezyapman bu haqda o'ylab ketyapman daf'atan bir uy meni ilk bora larzaga soldi axir men o'lganman butunlay o'lganmanku men buni bilaman ko'zdan va harakatdan qolganim bilan sezib va fikrlab turibman biroq ko'p o'tmay men bunga ko'nikaman va odatda tushda bo'lganidek voqelikni munozarasiz qabul qila boshlayman mana men qabrga qo'yib ustimga tuproq ham tortadilar hamma ketadi men yolg'iz qolaman tamomila yolg'iz qimir etmayman o'zimning qabrga qo'yilishimni oldin qachonki tasavvur qilgan bo'lsam qabr ko'z oldimga namlik va sovuqlik sezgilari bilan uyqashib kelar edi hozir ham qattiq sovqatayotganimni his etdim ayniqsa oyog'imning uchlari achchiq dildirardi ammo bo'lak hech nimani sezolmadim qiziqki <gizuk> men hech nimani kutmay o'lik odam nimani ham kutishi mumkin degan fikrga ko'nib yotardim faqat zax kishini ezar edi oradan qancha vaqt o'tganini bilmayman bir ikki soatmi bir necha kunmi nogoh chap ko'zimga tobut tepasidan bir tomchi chakki tomdi keyin yana yana har daqiqada tomib turdi birdan ichimda achchiq norozilik uyg'onib yuragim sancha boshladi bu o'sha jarohatim xayolimdan kechdi o'q teshib o'tgan joy tepamdan esa daqiqa sayin yumuq ko'zlarim ustiga chakka tomchilayverdi shunda men birdan faryod qildim yo'q ovoz chiqarib emas o'likda ovoz nima qilsin butun borlig'im bilan menga bu ko'rgilikni yuborgan qodir egamga faryod qildim hey sen kim bo'lsang ham agar borliging chin bo'lsa va agar taxti farmoningda bulardan ko'ra oqilroq biror nima mavjud bo'lsa amr et o'shal ijoding ko'z oldimda namoyon bo'lsin mabodo sen mendan o'z jonimga qasd qilganim uchun shu jirkanch va bema'ni ko'rguliklar bilan qasos olmoqchi bo'lsang bilib qo'y hech qachon hech qanday jabru jafo hatto u million yillab cho'zilganda ham mening og'ir sukut ichida tuyadigan nafratim bilan tenglasholmaydi men faryod chekdimu tindim tamomiy sukunat qariyb bir daqiqa davom etdi bu orada hatto bir tomchi chakki ham tomib ulgurdi lekin men bilar va aniq ishonar edimki hozir hammasi o'zgarishi kerak shu choq birdan qabrimda dars paydo bo'ldi yoki uni qazib olishdimi bunisini bilmayman lekin allaqanday qora notanish mavjudot meni ko'tarib ketdi va biz fazoda ko'z ochdik men birdan o'zimga keldim yarim kecha edi bunaqa zim ziyo tunni umrimda birinchi ko'rishim biz fazo bo'ylab yerdan eh he juda olislarga uchdik men o'zimni olib uchayotgan maxluqdan hech nimani so'ramadim faqat yuragim g'ururga to'lib nimadir bo'lishini kutdim men qo'rqmayman deb o'zimni ishontirdim va bu ishonchdan ham zavq ham osoniy topdim qancha vaqt uchganimizni na eslayman na tasavvur eta olaman tushda o'zi shunaqa bo'ladi-ku, makonlar va zamonlar osha borliq va tafakkur qonunlari osha sakrab uchasiz faqat ko'nglingiz tortgan nuqtalargagina to'xtalasiz men birdan qorong'ulik ichra yolg'iz yulduzchani ko'rib qoldim bu siriusmi dedim to'satdan o'zimni tutolmay chunki men hech nimani so'ramaslikka qaror qilgan edim-da. yo'q bu sen uyga qaytayotib bulutlar ichida ko'rganing o'sha yulduzcha javob qildi hamrohim qarasam uning qiyofasi odamga o'xshaydi Ta'jub. negadir bu mahluqni jinim suymadi hatto undan nafratlandim men tamoman yo'qlikka aylanishni kutgandim va naq yuragimga o'q ok uzgandim endi bo'lsa mana buning qo'lidaman albatta uning odam emasligi ayon lekin u mavjud yashayapti demak bundan chiqdi o'lgandan keyin ham hayot bor ekanda tushga xos yuzaki fikr yuritdim men lekin yuragim sergak edi agar qaytadan mavjud bo'lish kimningdir amri vojibi bilan yashash kerak bo'lsa ko'nglimdan kechirdim men meni mag'lub etishlari va xo'rlashlarini istamayman men kamsitilganligim tan olingan savoldan o'zimni tiyolmay birdan hamrohimga so'z qotdim sendan qo'rqayotganimni bilib turibsan shuning uchun meni ko'rgani ko'zing yo'q men xo'rlanganimni his qilib yuragimda nima sanchgandek og'riq sezdim hamrohim javob bermadi men shuni sezdimki bu maxluq mendan nafratlanayotgani ham mening ustimdan kulayotgani ham hatto menga rahim qilayotgani ham yo'q bu safarimizda qandaydir noayon sirli faqat menga aloqador qandaydir maqsad bor men battar vahimaga tusha boshladim qandaydir kuch bir so'z aytmay ammo qiynoq bilan meni mum tishlagan yo'ldoshimning kimligidan ogoh etdi va mening bag'rimni tilib o'tdi biz tim qorong'i noma'lum kengliklar bo'ylab uchdik men anchadan beri yulduzlarga tikilmay qo'ygandim ammo falak avroqida nurlari ming million yillardan so'ng yerga yetib keladigan yani shunday istoralar borligini bilardim balki biz bu kengliklarni endi ortda qoldirib ketgandirmiz men qattiq qayg'u ichida nimanidir kutar edim birdan qadrdon va oliy darajada o'ziga chorlovchi bir tuyg'u meni larzaga soldi men birdan o'zimizning tabarruk quyoshimizni ko'rib qoldim bu lam ayi azam yerimizni atrofidan gir aylantirayotgan quyoshimiz bo'lishi mumkin emasligini biz undan cheksiz uzoqlashib ketganimizni bilardim ammo men butun borlig'im bilan shuni angladimki bu xuddi o'zimiznikiga o'xshagan quyosh uning egizagi yoki aynan takrori mening yuragimda laziz da'vatkor tuyg'u sado berdi ko'z ochib ko'rganim o'sha nurning qadrdon shulalari mening qalbimda jilolandi va unga qaytadan jon ato etdi meni o'limimdan so'ng ilk bor o'sha jonajon hayotning nafasini tuydim agar bu quyosh bo'lsa xuddi o'zimiznikiga o'xshagan quyosh bo'lsa unda yer qani deya qichqirardim men yo'ldoshim menga boqib quyuq qorong'ulik ichida nur sochib turgan yulduzchaga ishora qildi biz to'g'ri o'shanga qarab uchdik nahotki koinotda shunday aynan takrorlar bor nahotki tabiatning qonuni shunday bo'lsa agar u yulduzcha yer bo'lsa nahotki u ham xuddi o'zimiznikiga o'xshash baxtsiz bechora lekin aziz va hamisha suyukli yer nahotki u ham yerimiz kabi hattoki eng badkirdor farzandlarida ham azobli bir muhabbat uyg'otadi men o'zim tark etgan ona yerimizga nisbatan asov otashim muhabbatimdan titrab nido qildim o'zim ranjitgan g'arib qizchaning qiyofasi bir zum ko'z oldimdan o'tdi shoshilma hammasini ko'rasan dedi mening hamrohim qandaydir hazin ovoz bilan biz tezda sayyoraga yaqinlashdik u mening ko'z oldimda ulkanlashdi men hademay okeanni yevropa chegaralarini ajratdim va birdan qalbimda qandaydir ulug' muqaddas rashk tuyg'usi alanga oldi ajabo shunchalik ham aynan takror bo'lishi mumkinmi mü? buning nima keragi bor men faqat o'zim tark etgan yerni men noshukur banda yuragimga o'q ok uzib hayotimni so'ndirgan payt bag'ir qonim tomgan o'sha yernigina sevaman va seva olaman men jonimga qasd qildim lekin hech qachon hech qachon ona yerimizga muhabbatim so'ngan emas balki o'sha xosiyatsiz tunda ham unga alvido aytib turib uni har qachongidan ortiqroq sevgandirman bu yangi zaminda ham azob uqubat bormikin biz o'z yerimizda faqat azob bilangina azob orqaligina chinakam mehr muhabbatga noil bo'lamiz biz boshqacha sevolmaymiz boshqacha muhabbatni bilmaymiz ham men sevmoq uchun azob chekishni istamayman menga hozir o'zim tark etgan o'sha yerdan boshqasi kerakmas men faqat o'shanigina qumsayman. o'zga hech qayerdagi hayotni xohlamayman va qabul qilmayman lekin u mahal allaqachon yo'ldoshim meni xoli qoldirgan edi men bo'lsam o'zim ham sezmagan holda nurlarga belangan kunda jannatmonand zaminda ko'z ochdim nazarimda o'z yerimizdagi grek arxipelagining orollaridan birida yoki materikning shu arxipelogka yondosh alla qanday bir burchagida turgandim ho hamma narsa o'zimizdagiga o'xshar ammo faqat chor atrofda bayram nafasi ufrar ulug' muqaddas uzoq ko'z tikib erishilgan ruhi kezar edi faraxbaxsh moviy dengiz qirg'oqlariga sokin urildi va oshkora deyarli ongli mehr bilan ulardan o'pich olardi bo'ychan xushmanzara daraxtlar butun jozibasini ko'z ko'z etar ularning sonsiz yaproqlari esa meni osoyishta yoqimli shovullash bilan qarshi olar go'yo menga mehr izhor etar edi o't o'lanlar tiniq dilxush ranglarga burkanib yashnar edi qushlar gala gala bo'lib havoda sayr etishar mendan cho'chimay qo'lu yelkalarimga qo'nishar nozik popuk patlari bilan meni shodon urib o'tishar edi va nihoyat men baxtga qorilgan bu zaminning odamlarini ko'rdim ular yonimga kelishdi meni qurshab olishdi quchib o'pa boshlashdi oftob farzandlari quyosh bolalari o ah, ular qanchalar go'zal edi men o'z yerimiz odamlarda hech qachon bu qadar komil go'zallikni ko'rmagan edim faqat bolalarimizda hali ruhiga gard qo'nmagan paytlarda kuchsizgina bo'lsa-da bu go'zallikning uchqunlarini uç uchratish mumkin bu baxtiyor odamlarning chehralari tiniq nur sochib porlaydi ularning yuz ko'zlaridan aql nuri yog'ilib turadi ammo bu yuzlar quvonchga to'la bu odamlarning ovozida so'zlarida bolalarcha zavq jaranglaydi Ha, oh, men bir qarashdayoq hammasini hammasini tushundim bu ayblaru gunohlar bilan bog'lanmagan yer edi unda ham odamlar ammo gunohsiz odamlar yashardi ular butun bashariyatning diniy rivoyatlarida yozilganidek bizning gunohga botmagan ajdodlarimiz davron surgan jannatmonand ma'voda yashardilar faqat bir farqi bunda butun zamin yaxlit jannatdan jannatning o'zidangina iborat edi bu odamlar shodon jilmayib meni qurshab oldilar va o'zlari bilan olib ketdilar ularning har biri meni xotirjam etgisi kelardi o oh, ular mendan hech nimani so'rab o'tirishmadi ammo hammasi allaqachon hamma gapni bilgandek edi har holda menga shunday tuyuldi ular mening yuzimdan uqubat nuqsini tezroq sidirib tashlashni istardilar to'rtinchi qism mayli bu faqat tush bo'la qolsin lekin ularning mehribonligini qarang men bu mehrning haroratini manguga eslab qoldim hozir ham o'sha yoqdan şey mehr yog'ilayotganday tuyuldi men ularni o'z ko'zim bilan ko'rdim kimligini bildim ularga mehr qo'ydim va keyinchalik ular uchun azob chekdim o men şey ularni juda ko'p tomonlardan tushunolmasligimni o'sha paytdayoq angladim men zamonaviy rus progressisti sifatida badxulq peterburglik sifatida bir narsaga hayron qolardim ular shunchalik ko'p narsani bilsalarda biznikiga o'xshagan ilm fanga ega emas edilar tezda shunga aqlim yetdiki ularning bilimida biznikiga o'xshamaydigan ajib samimiyat bor ular suv ichadigan bilim chashmalari ham ularning intilishlari ham butunlay bo'lakcha bu zamin odamlari ortiqcha hoyu havasga berilmay osuda yashardilar hayotni idrok etishga ham bizchalik intilmasdilar chunki ularning hayoti shusiz ham bekamu ko'st edi lekin ularning bilimlari bizning fanimizga nisbatan teranroq va yuksakroq edi zero bizning fanimiz hayot o'zi nima ekanligini tushunishga intilardi boshqalarga qanday yashashni o'rgatish uchun uni idrok etmoqchi bo'ladi ular bo'lsa qanday yashashni ilm fansiz ham bilardilar men buni fahmladim ammo ularning bilimlarini tushunolmadim ular menga o'z daraxtlarini ko'rsatdilar lekin dov daraxtlariga shunchalik muhabbat bilan qarash menga yot edi ular go'yo o'zlariga monand mavjudotlar bilan so'zlashayotganga o'xshardilar bu odamlar daraxtlar bilan gaplashardilar desam ham ehtimolki xato bo'lmas ha chindan ham ular bir birlarining tillariga tushunardilar ular butun tabiatga masalan hayvonot olamiga ham xuddi shunday qarardilar ular bilan inoq yashardilar ular ko'kka ishora qilib menga yulduzlar haqida nimadir dedilar men tushuna olmadim. ammo shu choq ularning dillari yulduzlar bilan tutashganligiga ishonchim komil o bu odamlar meni o'z qalblariga oshno etolmadilar ammo meni shusiz ham suydilar ular meni tushunolmasliklariga ko'zim yetdi shuning uchun yerimiz haqida miq etib og'iz ochmadim men faqat hammaning ko'z o'ngida ularning yerini o'pdim va ularga sajda qildim ular mening sig'inishimga iymanmay yo'l qo'yib berdilar chunki ularning qalbi shunday ulug' sevgiga moyil edi mehrimga qanday javob qaytarishlarini sevinch bilan idrok etgan holda goh ko'zlarim jiqqa yoshga to'lib ularning oyoqlarini o'psam ular men uchun iztirob chekmadilar goho men taajjublanib o'zimdan so'rardim qanday qilib ular mendek bir telbani biror marta ham ranjitmadilar mendek bir kishida rashk va hasad tuyg'ularini uyg'otmadilar qanday qilib mendek bir maqtanchoq va yolg'onchi odam ularning oldida hech biri bilmaydigan bilimlarim bilan maqtanmadim hech bo'lmasa suyganimdan ularni qoyil qoldirishga harakat qilmadim ular xuddi go'daklardek tinib tinchimas quvonch odamlar edilar o'zlarining so'lim daraxtzor va o'rmonzorlarida kezib munis qo'shiqlar aytardilar daraxtlar mevasi o'rmonlar asali va mehribon jonivorlarining suti bilan yengil ovqatlanardilar o'z yemishlari va kiyim boshlari uchun bizdek o'lib tirilib mehnat qilmasdilar ularda ham ishq muhabbat bor edi bundan farzandlar tug'ilardi lekin men ularda bizda hammani zaharlagan insoniyat botayotgan barcha gunohlarning yagona manbai bo'lgan shafqatsiz ishratparastlikning izini ham ko'rmadim ular go'dak dunyoga kelganda bazmi jamshidimizga yangi a'zo qo'shildi deb sevinchga to'lardilar ular o'rtasida achchiq tiziq gap rashu hasad yo'q edi bularning nimaligini bilishmasdi ham har bir tug'ilgan go'dak barchaning farzandi sanalardi chunki ular yagona oila bo'lib yashardilar garchant ularda ham o'lim barhaq bo'lsa da kasallik yo'q edi ularning qariyalari vidolashish uchun davra qurgan odamlarning yorug' tabassumlari ostida ularga oq fotiha berib tinchgina kulimsiragancha uyquga ketganday jon taslim qilardilar bunda qayg'u ham ko'z yoshi ham yo'q faqat hayajon bo'lib jo'sh urgan mehr bor edi xolos o'ylash mumkinki ular marhumlari bilan ham dillashardilar ularning yaqinligini o'lim ham buzolmasdi men mangu hayot haqidagi fikrlarni so'raganimda ular menga hayron boqdilar aftidan ular mangu hayotga shu darajada ishonar edilarki so'rab o'tirish ham ularga g'alati tuyulardi ularda sajdagohlar yo'q edi axir qaysi dargohga sirg'inishsin ularda bir butun koinot bilan qandaydir qimmatli jonli chambarchas birlik bor edi ularda din ham yo'q edi faqat bir narsani aniq bilishardiki qachonki ularning quvonchlari zaminidagi tabiatning sarahadlariga yetsa jamiki tiriklar va o'liklar uchun yaxlit olam bilan uyg'unlashishning chegaralari yanada kengayadi ular bu ajib lahzani quvonch bilan kutadilar lekin uni oshiqmay betoqat bo'lmay intiqmay hozirdanoq uning sehriga mast bo'lib va buni bir birlariga izhor etib kutardilar oqshomlari uyqu oldida ular bir tanu bir jon bo'lib qo'shiqlar aytishni xush ko'rardilar bu qo'shiqlarga oxirlagan kunning jami taassurotlarini to'kib solardilar uni ulug'lardilar u bilan xayrlashardilar ular tabiatni yerni dengizu o'rmonlarni kuylardilar ular bir birlari sha'niga qo'shiq aytishni sevardilar xuddi bolalarga o'xshab bir birlarini maqtardilar bular juda oddiy qo'shiqlar edi ammo yurakdan otilib chiqardi va yuraklarga titroq solardi nafaqat qo'shiqlari balki butun hayotlari bir birlarining mehriga qonish bilan o'tardi ular bir birlariga batamom va yoppasiga maftun edilar boshqa tantanavor va ko'tarinki qo'shiqlarni men mutlaqo tushunmasdim so'zlarini tushunib turib ular zamiridagi ma'noni uqolmadim mening aqlim bunga ojiz edi ammo qalbim ularga besiroq kirib bordi va butunlay berilib qoldi men bular barini payg'ambarday oldindan sezganman bu quvonch va shon shuhrat yerdayoq goho chidab bo'lmas darajaga yetgan da'vatkor qayg'u bo'lib menga ta'sir etgandi ularni va ular dovrug'ini xayolim tushlarida va aqlim orzularida oldindan tuygandim men o'z yerimizda ko'pincha botayotgan quyoshni ko'z yoshsiz olmasdim bular barini men ularga qayta qayta aytib berdim mening o'z odamlarimizga nafratimda doimo qandaydir anduh bo'lardi nega men ularni sevmay turib yomon ko'rolmayman nega men ularni af etmay ketolmayman mabodo sevsam ham nafratsiz sevolmayman deb hasrat chekardim ular meni tinglardilar lekin men aytganlarni tasavvur qilolmadilar ammo men gapirganimga gip pushaymon bo'lmadim bildimki ular o'zim tark etgan elga sog'inchimning butun kuchini a'lo darajada tushundilar ha ular menga munis mehribon nigohlarini tikkan chog'lari men ham o'shalarday begunoh va rostgo'y bo'lib qolganimni sezdim ammo men ularni olmaganimdan nadomat chekmadim bu hayotning mukammalligini his etgan sari nafas olishim qiyinlashdi va men ularga unsiz tilovat qildim o endi hamma mening ko'zimga qarab turib kuladi va tushda bunchalik tafsilotlarni ko'rish mumkin emas tushingda ul bulni u qolganini uyg'onib o'zing to'qigansan deb meni ishontira boshlaydi agar men ularga ehtimol haqiqatdan shunday bo'lgandir deguday bo'lsam bormi oh xudoyima ular qanday kulgu ko'taradilar va bu maynavozchilikdan o'zlari qancha zavq oladilar ha albatta men ko'rgan tushimning taassuroti bilan mag'lub bo'lib qolardim mening zada pajmurda yuragimda faqat shu hisgina omon qolgan bo'lardi ammo ko'rgan tushimning haqiqiy manzaralari shakllari shu darajada uyg'unlik kasb etgan shu darajada dilbar go'zal va haqqoniy ediki men uyg'onib ularni o'zimizning nochor so'zlarimiz bilan ifoda etmoqqa ojiz edim ular o'z uz o'zidan miyamda boshqacharoq tus olishi tayin edi men haqiqatdan ham taassurotlarni o'zimdan qo'shib chatib yozishim mumkin ayniqsa ularni qancha bo'lmasin yetkazishga buning ustiga tezroq yetkazishga jon jondindan oshqayotgan paytimda ammo men qanday qilib ularning yuz berganiga ishonmay ular balki men aytganimdan ko'ra ming marta a'loroq nurliroq quvonchliroq bo'lgandir kelingki uni tush ham deylik biroq tamomila uydirma bo'lishi mumkin emas o oh, bilasizmi men sizga bir sirni aytaman bular bari ehtimolki hech qanaqa tush emasdir chunki bu yerda shunday ravshan voqealar yuz berdiki bunday haqiqatlar ikki dunyoda tushda xayolga kelishi mumkin emas mayli bu tushni qalbimning bir ijodi deylik lekin ko'nglimning o'zi keyin men yetishgan haqiqatni yuzaga keltira olarmidi qanday qilib men shunday ulug'vor haqiqatni ichimdan to'qib chiqarishim mumkin qanday qilib mening shu maydakash yuragim va shu injiq arzimas aqlim haqiqatni shunday chuqur inkishof etish darajasiga ko'tarildi o oh, mana bu so'nggi voqea sizning hukmingizga havola men shu vaqtgacha bir narsani yashirgandim endi haqiqatni oxirigacha aytaman gap shundaki men yaramas ularning barini yo'ldan ozdirdim 5 qism ha oqibat shu bo'ldiki men ularning barini nahsga bottirdim qanday qilib bu xil voqea yuz berishi mumkinligini bilmayman biroq uni juda yaxshi eslayman tushim ming yilliklarni o'zida qamrab olgan bo'lsa ham mening xotiramda birgina yaxlit bir taassurot qoldirdi faqat shuni bilamanki jami gunohlarning asl sababchisi men edim bir irkit kana kabi butun boshli mamlakatlarni zaharlovchi vabo tarqatgich gard kabi men shu qadar begunoh va baxtli bir zaminni bulg'adim ular aldashni o'rgandilar yolg'onga ruju qo'ydilar va uning mazasini bilib oldilar o oh, ehtimolki bu hech qanday g'arazsiz oddiy hazildan erkalikdan yengil yelpi sevgidan arzimas zarradan boshlangandir lekin bu yolg'on zarrasi ularning qalbiga kirib oldiyu sohibga yoqib tushdi keyin tezda ishratparastlik ishratparastlikdan rashk rashkdan shafqatsizlik tug'ildi o oh, aniq aytolmaymanu ammo oradan hech qancha vaqt o'tmay o'zga yer odamining birinchi qoni to'kildi ular taajjubda qoldilar dahshatga tushdilar va bir birlaridan yuz o'girib turli tomonlarga tarqala boshladilar ittifoqlar uyushmalar paydo bo'ldi lekin ular bir biriga qarshi edi tana malomatlar dunyoga keldi ular o'z qilmishlaridan uyalishni o'rgandilar va bu uyat tuyg'usini ezgulikka yo'ydilar shan nomus degan tushunchalar paydo bo'ldi har bir uyushma o'z bayrog'ini tikdi ulardan hayvonlar ham ozor ko'rdi yog'iylashib o'rmonlarga qochdi bo'linish yakkalanib olish uchun shaxs uchun menikiyu seniki uchun tinimsiz kurashlar boshlandi ular anvoyi tillarda gaplasha boshladilar shu tariqa g'am anduq nimaligini bildilar va uni sevib qoldilar uqubatni qo'msadilar faqat zahmat chekibgina haqiqatga yetish mumkin dedilar shunda ularda ham biz tushungan ilm fan paydo bo'ldi ular vahshiy bo'lib ketganlaridan so'ng birodarlik va insoniylik tuyg'usida gapira boshladilar va bu g'oyalarning nimaligini idrok etdilar jinoyatchiga aylanganlarida adolatni o'ylab chiqardilar uni himoya qilish maqsadida o'zlari uchun butun boshli qonunlar o'ylab chiqardilar va bosh kesuvchi mashinalarni ularga posbon qilib qo'ydilar ular o'zlari boy bergan hayot tarzini elas elas eslardilar qachonlardir begunoh va baxtiyor bo'lganlariga ko'pincha ishongilari ham kelmasdi ular moziyda shunchalik baxtli bo'lganliklarini xom xayol deb o'ylardilar va uning ustidan kulardilar uni hatto butun shakl shamoyili bilan tuzukroq tasavvur ham qilolmasdilar lekin qiziq joyi shundaki kechmish saodatga ke ishonchni yo'qotib uni ertak deb o'ylash barobarida ular qaytadan beg'ubor va baxtiyor bo'lishni shunday orzu qilardilarki o'z orzulariga bandi bo'lib unga ilohiy tus berdilar shu intilish yo'lida ibodatxonalar tikdilar o'z g'oyalari va orzularining ro'yobga chiqmasligiga ishonib turib ko'z yoshlari bilan uni ilohiylashtirdilar unga sajdalar qildilar lekin o'sha masud va masum damlarga qaytish imkoni tug'ilib kimdir unga qaytishni istaysizmi deb so'rasa ular shubhasiz bosh tortgan bo'lardilar ular menga ha biz yolg'onchimiz zolim va adolatsizmiz biz buni bilamiz o'z holimizga yig'laymiz buning uchun azob chekamiz ehtimolki biz o'zimizni oxiratda burchimizni so'roqqa tutuvchi hakamdan ko'ra qattiqroq jazolarmiz lekin bizda ilm fan bor biz uning yordamida qaytadan haqiqatni izlaymiz biroq endi uni ongli ravishda qabul qilamiz bilim tuyg'udan yuksakroq hayotni anglash hayotning o'zidan yuksakroq ilm bizga donolik baxsh etadi donolik qonunlari kashf qiladi baxt qonunlarini bilish esa baxtning o'zidan oliyroq dedilar bu gaplardan keyin ularning har biri o'zini battarroq yomon ko'rib ketdi boshqacha yo'l tutish ularning qo'lidan kelmasdi har kim o'z shaxsiga shu darajada berildiki butun kuchi bilan boshqalar shaxsini yerga urishga intildi balki hayotini ham shunga qurbon qildi qullik paydo bo'ldi odamlar hatto o'z erki bilan qul bo'la boshlashdi kuchsizlar kuchlilarga bajonidil itoat etdilar chunki yana ham kuchsizlarni ezishga kuchlilar ularga yordam berardilar ular orasidan ruhoniylar yetishib chiqdi ko'z yoshlar bilan xalqqa yuzlanib ularning mag'rurliklari me'yorini uyg'unlikni yo'qotib qo'yishgani sharm hayoni unutishgani haqida va'z nasihat o'qidilar odamlar esa ularni masxara qilishdi yoki toshlar bilan urishdi muqaddas qon sajdagohlar ostonasiga to'kildi ammo oradan olam haqida jiddiy bosh qotirishganlar ham yetishib chiqdi ular odamlar shunday birlashsaki o'zlarini barchadan ortiq sevganlari holda boshqalarga ham halol yetkazmasalar shu asosda hamma ixtiyoriy jamiyat bo'lib yashasa deya o'ylardilar bu g'oya tufayli butun boshli urushlar kelib chiqdi kurashayotganlarning barchasi ilm fan tafakkur va o'z o'zini asrash tuyg'usi axiyri insonlarni totuv va ongli jamiyat bo'lib yashashga majbur etadi deb ishondi shu sababli ham o'z yo'lining tantanasiga xalaqit bermasin uchun donolar nodonlarni mazkur g'oyani tushunmaydiganlarni tezroq yanchib tashlashga intildilar lekin insondagi o'z o'zini asrash tuyg'usi ham tezda kuchsizlanib qoldi bo'lsa hammasi bo'lsin bo'lmasa hech nima bo'lmasin deguvchi mag'rur zo'ravonlar va ishratparastlar paydo bo'ldi ular maqsadlariga erishish uchun razillikka qo'l urdilar muddaolariga yetolmasalar o'z jonlariga qasd qildilar arzimas bu dunyoda abadiy orom olish uchun yo'qlikka o'z uz o'zini yemirishga da'vat etuvchi diniy oqimlar yuzaga keldi nihoyat bu odamlar ma'nisiz mehnatdan tolishdi ularning yuziga azob uqubat alomatlari qalqib chiqdi ular azob uqubat bu go'zallik faqat undagina chinakam fikr bor deb olamga bong urdilar ular azob uqubatni qo'shiqqa solib kuyladilar men nadomat chekib ularning orasida yurdim ularning holiga yig'ladim va ularga ehtimolki hali yuzlariga azob nuqsi urmagan begunoh va go'zal bo'lgan paytlaridagidan ortiqroq mehr qo'ydim men gunohga botgan bu tuproqni oldingidan ko'proq sevib qoldim sababi unga g'am anduh paydo bo'ldi e voh men g'am alamni azaldan yaxshi ko'rardim lekin faqat o'zim uchun ularga esa rahmim kelib yig'lardim men umidsizlikka tushib o'zimni ayblab va la'natlab ularga yuzlandim bular hammasini men yolg'iz mening o'zim qildim sizlarga faxshni marrazni yolg'onni men men olib keldim yana ularga meni xochga parchinlab qo'yinglar deb yalindim va xochni qanday yasashni o'rgatdim men o'zimni o'ldira olmasdim. bunga qurbim yetmasdi men ular qo'lidan jabr ko'rishni bu qiynoqlarda qonim so'nggi tomchisigacha to'kilib bitishini istardim ammo ular nuqul mening ustimdan kulardilar oxiri ular ham meni telbaga chiqardilar biroq ular meni oqladilar mendan faqat o'zlariga kerakli narsalarnigina olganlarini bu voqealar ro'y bermasligi mumkin emasligini aytdilar oxiri men ularga xavf tug'dirayotganimni agar tilimni tiymasam jinnixonaga qamab qo'yajaklarini ma'lum qildilar shunda qayg'u alam yuragimni chinonam siqdiki men hozir o'laman deb o'yladim va shu choq shu choq uyg'onib ketdim hali tong oqarmagan soat oltilar edi men kresloyimda uyg'ondim sham yonib ado bo'libdi kapitanning uyidagilar ham uxlashibdi Hamma yoq suv quygandek osuda. men favqulotda bir ta'jub bilan o'rnimdan otilib turdim men hali hech qachon bunaqa alahlamagan hali biror marta kreslomda masalan shunday uxlab qolmagan edim shu choq turib endigina o'zimga kelgan payt birdan to'pponchamga ko'zim tushdi tap tayyor o'qlangan lekin men bir lahzaga uni o'zimdan chetga surib qo'ydim o oh, endi men yashashim kerak yashashim men qo'llarimni ko'tarib mangu haqiqatga nido qildim yo'q nido qilmadim yig'ladim vujudimni cheksiz bir hayajon qamradi ha men endi yashashim va targ'ib etishim kerak targ'ib etish haqida men shu ondayoq bir umrga ahd qildim lekin nimani haqiqatni axir men uni uning butun shon shavkatini o'z ko'zlarim bilan ko'rdim men o'shandan beri targ'ibotdan to'xtamayman bundan tashqari ustimdan kuladiganlarni boshqalardan ko'proq sevaman nega bunday menga noayon mayli shunday bo'laversin odamlar aytishicha men hali ham adashib yurgan emishman ya'ni ular hali ham adashib yurgan bo'lsang bu yog'in nima bo'ladi demoqchi tayin gapki men hali ko'p adashaman u yog'i balki bundan ham battar bo'lar albatta qay yo'sinda qanday so'zlar va misollar bilan targ'ib etishni o'rganguncha men hali ko'p yanglishaman chunki bu oson ish emas Men ku u haqiqatlarning hammasini kundek ravshan ko'rib turibman lekin baribir kim ham yanglishmaydi deysiz yana shunisi borki aslida mutafakkirdan tortib ashaddiy qaroqchigacha hamma ham, -ham, -ham bir manzilga boradi yoki hech bo'lmasa intiladi faqat turli yo'llar bilan bu eski haqiqat faqat yangiligi shundaki men endi butunlay yo'ldan ozib ketishim mumkin emas chunki men haqiqatni ko'rdim men o'z ko'zlarim bilan ko'rdim va bildimki odamlar yerda yashash qobiliyatini yo'qotmay turib kamolotga va baxtga erishishi mumkin men razillik odamlarning tabiiy holati ekanligiga ishonolmayman ishonishni istamayman ham ular esa aynan mana shu ishonchimdan kuladilar axir qanday qilib men bunga ishonmay men uni aql bilan kashf etganim yo'q balki ro'y rost ko'rdimku uning jonli surati mening yuragimga manguga etdi-ku. men uni shunday mukammal bir butunlikda ko'rdimki uning odamlar orasida tantana qilishi mumkin emasligiga ishonolmayman shunday ekan men qanday qilib butunlay yanglishib ketishim mumkin albatta vaqti bilan u yon bu yonga salpal og'ib ketishim mumkin lekin bu hol uzoq davom etmaydi ko'rganlarimning jonli surati doimo mening bilan birga bo'ladi va meni hamisha to'g'ri yo'lga boshlab turadi ah, o men endi bardamman sog'lomman kerak bo'lsa mingga ham kirishim mumkin bilasizmi men avvaliga ularni yo'ldan ozdirganimni yashirmoqchi bo'ldim ammo bu mening xatoyim edi men bitta xatoga ham yo'l qo'yib ulgurdim biroq haqiqat yolg'onga toyib ketayotganimni mening qulog'imga shipshidi meni xatodan asrab to'g'ri yo'lga soldi xo'sh qanday qilib jannat yaratish kerak men buni bilmayman chunki so'z bilan ifodalab berolmayman o'sha şey tushdan so'ng men so'zlarimni hech bo'lmasa ularning eng zarurlarini unutib qo'ydim bu ham mayli men baribir yo'lga tushaman va xorish nimaligini unutib ularga barchasini so'zlab beraman zero yaxshi bayon etib berolmasamda holda men uni o'z ko'zlarim bilan ko'rdim mana bu masxaravozlar esa tushunmaydi tush ko'rgan telba alahlagan gallitsinatsiya deydi eh axir shu ham aqldanmi tag'in ular ko'kragiga uradi ya tush emish xo'sh tush nima o'zi bizning hayotimizchi tush emasmi nima desangiz deng mayli bular hech qachon amalga oshmasin jannat hech qachon yaralmasin men baribir targ'ib qila qilaveraman lekin aslida bu juda oddiy narsa bir kun bir soatning o'zida hamma ishlar joyida bo'lishi mumkin muhimi o'zgalarni ham o'zingizdek seva olish ko'rdingizmi eng muhim narsa nima ekan bor yo'g'i shu boshqa hech nima kerakmas yo'g'iga qanday yo'l tutishni o'sha yo'q o'zingiz topib olasiz gap orasida aytishim kerakki bular hammasi eski haqiqat uni million emas billion martalab takrorlaganlar o'qiganlar lekin ular amalga oshmadi xatoni hayotning o'zidan baxt qonunlarini anglash baxtning o'zidan oliyroq mana shu fikr bilan kurashish kerak men kurashaman ham faqat agar hamma xohlasa shu zahotiyoq barchasi o'nglanadi u kichkina qizchani men izlab topdim mayli men ketdim men ketdim kitob nihoyasiga yetdi uni amirxon usmonov o'qidi